Bir qishloqqa bir yigit kelib darvozani taqillatgan ekan, bir 80 yoshli kampir darvozani ochibdi. "Ey momo, men Toshkentda muzeyda ishlayman. Eski tuski narsalaringiz bo'lsa bering, men eksponatga qo'yaman" degan ekan. Kampir yigitga shu qo'shiqni aytibdi. Bu uyda eng eski narsa men bo'laman. Goh qarasang tor bo'laman, keng bo'laman. Goh qarasang go'dak bilan teng bo'laman. Eksponatingga bolam mani olib ket. Kelinimdan arazladim, qoldi ko'nglim. Qo'yishidan, siltashidan toldi ko'nglim. Bir ketayin kelinimni ursin o'g'lim. Jonim bolam muzeyingga mani olib ket. Ketib qolay kelinimni ursin o'g'lim. Eksponatingga o'g'lim mani olib ket. Bir gap aytsam aralashmang deb turadi. Gashxonada o'ralashmang deb turadi. Men gapirsam siz gapirmang deb turadi. Oyog'imga o'ralashmang deb turadi. Achchig'i burnini ichida turadi. Jonim bolam muzeyingga mani olib ket. Aytib beray bolaginam ishdan kelsin. Ishdan kelsa deyman avval ovqat yesin. Aytib keyin aytay deyman tinchroq orom olsin. Jonim bolam muzeyingga mani olib ket. Yaxshi o'tiribsizmi deb kelar bolam. Yaxshi o'tiring ishga deb ketar bolam. So'ramaydi bugun nima yeding onam. Jonim bolam muzeyingga mani olib ket. So'ramaydi ne yedingiz bugun onam. Eksponatingga mana mani olib ket. Deb har nima tutadilar. O'zlari yosh netishlasa yutadilar. Nonushtaying deb har nima tutadilar. O'zlari yosh ne ishlasa yutadilar. Kaza kaza mehmonlarni kutadilar. Jonim bolam muzeyingga mani olib ket. Cholim ham bor. O'limlikka to'rtta tugun molim ham bor. Uyda yanamga 2 xalta dorim ham bor. Dorim bilan cholim bilan mani olib ket. Kasalimga 2 xalta dorim ham bor. Dorim bilan cholim bilan mani olib ket. Bizga imkon bormi? Choli kampir yashashga bir xonang bormi? Muzey degan joyda bizga imkon bormi? Choli kampir yashashga bir xonang bormi? Xizmatimiz qilishga bir kelin bormi? Eksponatingga bolam bizni olib ket. Xizmatimiz qilishga bir dastyor bormi? Bolajonim biz choli kampirni olib ket.